Ro'zalarni ham boshlab oldik endi bu yog'iga. O'rtoq, uzr, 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 o'rtoq, ming bor uzr, ataylab qilmadim, o'rtoq. Kecha, ha? Kecha, o'rtoq, bilmasdan, bexosdan qilib. Kechir. Bo'pti, bo'pti endi. Ro'za nima deymiz? Xotinga aytamiz, bitta kir mashinang tiqa, toza bo'lsa kerak endi. Necha marta aytdim, shu kir mashina buzilgan, tuzatib bering deb. Yana qo'limni yuvishimga to'g'ri keladi. Alo. Mehmonlar ertaga keladigan. Пылесос nima bo'ldi? Tuzatdingizmi? Xotin, hozir shu zarilmi? Iftor qilyapman, qornim och. Yenga olib beraman shu пылесос ni. Xo'p. Tinchlikmi? Ha, tinch. Nima qildim? Xullas, keyingi iftorlik mandan. Vaqtim yo'q, ishim chiqib qoldi, unaqa narsa demalaring. Joyiga odam boshiga pul to'lanadigan joy gaplashib qo'yganman. Nima yeymiz? Cho'tki go'sht yeymiz, o'rta, anu. Apparatlarni allambalo qilib pishirib beradi dedim-ku. O, ketadi. O'shandan imzo. Aytgandek, keyingi hafta Fozil hoji akam umradan kelyaptilar. Ya, 50 kishilik iftorlik deganlar, bizani ham aytganlar, bormasa uyat bo'ladi. bo'ldi. Qaysi Fozil aka? Zavod. Ha, bo'ldi, bo'ldi, esladim, yaxshi. Bunaqada bahodan keyin maniki. Men o'zim чётко qilib iftor qilib beraman. Joy yo'qda sallagan. Zo'r. Kassan oldi uyaltirish yo'q, mandan bu iftorlik. Ha, endi shuni Va endi. yo'q, man bo'ldi. Ovqat olib kelaversinmi? Ovqat siz. Ice tea'sidan ham aytib. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Maza yeymiz. Voy, assalomu alaykum, Bahodir aka, yaxshi keldingizmi? Va alaykum assalom. Nima qilib o'tiribsan? Saharliga somsa pishirayotgandim. Gazimiz ishlamayapti-yu, mana qo'yib yuborsam, olov o'chib qolyapti. Sizga aytuvdim-ku, ishlamayapti deb. Qanchadan beri o'tiribsan? 20 minutdan beri. Hozir 5-10 minutda pishib qoladi. 20 minutdan beri mashina ushlab o'tiribsanmi? Mhm. Keyin man ushlab o'tiraman, ber. Voy, yo'q, ey, siz kiyimlaringizni almashtirib dam olavering. Bo'pti, hozir ushaman. Tanlovingiz juda ham zo'r, aka. To'rttala konforkasi ham gazli bo'ladi, духовка si 65 litrli. Xudo xohlasa, uyaltirib qo'ymaydi, kenayingga yoqadigan variant, mazza qilib ishlatadilar. Bo'ladi, aka. Menga shunisi ma'qul. Shuni o'rab beraversan. Xo'p, bo'ladi, aka. Unda hujjatlarni rasmiylashtirib turaveraman. Xo'p, aka, rahmat. Ha? Nima bo'ldi? Qani, mashina oldim. Zo'r ekan. Muslim qani? O, mana. Пылесос olyapti. Xullas, bolalar kir mashinani ko'rib vijdoni qiynalib ketdi. Kir mashina mayli. O'sha kuni uyga borsam, xotinim gaz plita o'chib qolmasin deb ushlab turgan ekan 25 minut. Tasavvur qilyapsan? He, o'zicha mana 8-mart, yangi yil sovg'alar berishni bilamiz-u. Ha. Mana shu Ramazonda ham hadya qilishni odat qilishimiz kerak. To'ppa-to'g'ri. Bayram bo'lgandan zo'r bayram Ramazon. Ketdi. Keyin baho, bu iftorlik sani galingida. Xo'p, vaqtiga yetib olaylik.